Puli yengilroq avtomat korobka Spark so'raganlar navbatdagi Spark avtomobili 2014-yilda ishlab chiqarilgan 2 yevro avtomat korobka, bosib o'tgan masofasi probegi 112 ming kilometr. Mashina faqat benzinda yurgan, gaz umuman o'rnatilmagan, texnik holatlari ham a'lo darajada, motor ходовой korobkada hech qanaqa qilinadigan ishlar yo'q. Mashina haydashni o'rganmoqchi bo'lganlar uchun optimal variant, qolaversa ayollarimiz uchun ham. R15 diametrli chiroyli diska balonlar taqib qo'yilgan, balonlar holati deyarli yangi holatda. Salon qismi akkuratniy holatda turibdi, qirilib ketmagan, yaxshi chexol poliklar taqib qo'yilgan, rul holatlari ham zo'r turibdi, Magic Car signalizatsiyasi bor, Lenovo video registrator, xullas akkuratniy, приятный salon. Mashinani kuzov qismida 4 ta pitnosi bor, aniq ko'rsatib beramiz, kimlargadir o'xshab ayrim sotuvchilarga o'xshab egasini gapi bo'yicha 2-3 ta joyda bo'yalgan demaymiz. Xullas 4 ta pitno. Birinchisi oldi o'ng kriloni uchida mana shu joyda pitnosi bor. Orqa o'ng taraf kolenkada bir qarich shapaloqli pitnosi bor. Uchinchi pitno orqa chap kriloni mana shu joyda bir qarich pitno va oxirgi 4-pitno bagaj qismida, eng pastida bir qarich. Suyaklari absolyutno but-butun bemalol xohlagan ustunlarga ko'rsatib tekshirtirib olishingiz mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi $5900. Telefon raqamlarini video opisaniyasida va video kommentariyasida qoldiramiz. Qiziqqan aloqaga chiqinglar, kelinglar, ko'ringlar, baraka qilib olib ketinglar. Manzil Toshkent shahar.